Assalomu alaykum hammaga akalar. Mana bugun 31-iyul, hafta kuniga juma. Yangi partiya xunajinlarimiz kelgan. O'tgan safar keldi-yu ketdi. Ulgurganlar ulgudi. Videoni kuzatib, like tugmalarini obuna bo'lib bizni kuzatishda davom etinglar. Hamma bo'lsam birma-bir обзор ni boshlayman. Mana bizning eng go'zal, chiroyli xunajinimiz ola so'raganlarga ko'tlari ham butun. Yeb ichishi, sog'liqlari hamma yo'g'i joyida. Garantiyali mol, xudo xohlasa. Bunaqa go'zal mol ancha muncha joyda yo'q, akalar. Xo'p. Buni narxi 14 million so'm. Kami bor, akalar, sunnatiga o'tib beramiz. Bu yerda turgan hamma mollarda kami bor, so'rab, savdolashib olaveramiz, akalar. Ulgurib qolinglar, soni cheklangan. Xo'p, keyingi xunajinimiz mana ko'rishinglar mumkin. Kallalari ham yo'g'on, bir chiroyli narsa o'zi ham. Ko'tlari butun, ko'tlari baland. Bo'ylari taxminan o'sha 1 metrda atrofida. Kelajagi bor mollar, xudo xohlasa. Yaltillagan, haqiqiy e'tibor joyida ko'chat mollar. Xo'p, buni ham narxi 14 million so'm, kami bor, akalar. Pastda nomerlar qo'yib qo'yaman, aloqaga chiqaveramiz, akalar. Xo'p, agar akalar bizda kelib ko'rib olishlaring ham mumkin. Manzilimiz Farg'ona viloyati Yozyovon tumani. Marg'ilondan Yozyovon ko'rigidan Ulug'nor tarafga ketishda Andijon kanaliga yetmasdan. Keyingi xunajinimiz mana haqiqiy tillarang. Axalteki moli. Terisi rostdan ham tillarang. Ko'rishinglar mumkin mana. Go'sht qaytarib, chaynalib turibdi. Akalar, qanday xunna mollar emas. Ulgurib qolinglar. Ko'tlari ham butun, yeb ichishlari, sog'liqlari hamma yo'g'i joyida. Oyoq qo'llari uzun mol, chiroyli ola mol. Buni narxini 13 million so'm, akalar, kami bor. Keyingi qora xunajinimiz. Xo'p. Bizda unaqa sifatsiz, ko'ti yo'q, mollar yo'q. Xudo xohlasa har safar yangi ko'chat mollar olib kelyapmiz, tezda sotilib ketyapti. Akalar, ulgurib qolinglar. Mana. Buni narxi 13 million so'm, kami bor. Ikkovini bir joyga olaman deganlarga kelishtirib beraveramiz, akalar. Keyin mayda so'ragan akalarimizga mana mayda xunajinlarimizdan ham olib kelganmiz. Ko'rishinglar mumkin. E'tiboshlari joyida, sog'liqlari joyida. Bular garantiyali mollar, yeb ichishiga, sog'lig'iga javob beramiz, akalar. Xo'p, buni narxi 12 million so'm, kami bor, akalar. Sunnatiga o'tib beriladi. Keyingi ola xunajinimiz. Mana bu ham chiroyli narsa. Xo'p, buni ham narxi 12 million so'm, kami bor, akalar. Ulgurib qolamiz, soni cheklangan. Xo'p, videoni kuzatib tursalaring, bu yoqdagi mayda xunajinlarni ham qo'yishda davom etamiz, akalar. Bo'lmasam, akalar, kichkina xunajinlarimizni birma-bir tanishtirishni boshladik. Xo'p, videoda xato kamchiliklar bo'lgan bo'lsa, uzr so'raymiz, akalar. Biz ham endi boshladik. Xudo xohlasa qo'llab-quvvatlab tursalaring, biz ham yaxshi natijalar ko'rsatamiz. Har hafta yangilaridan, yaxshi zo'rlaridan olib kelib beramiz, akalar. Xo'p, dastlabkamiz vodiy bo'ylab dastlabkalarimiz bor, akalar. Kelishilgan holda aloqaga chiqaverasizlar, akalar. Xizmatda o'zimiz. Xo'p, novvoschamizdan boshlayveramiz, bo'lmasam qolganlari hammasi xunajin. Bitta novvoschamiz mana ko'rishinglar mumkin. Qo'ra, sog'lom, ko'cha sifatli mol. Xo'p, sigiri bor akalarimizga yaxshi tanlov. Sut ham yemaveradi, yem ham yeyaveradi. Buni narxi 11 million so'm, akalar. Kami bor. Aytib beramiz. Xo'p, maydalashib o'tirmadim, akalar. Mana shu to'rov xunajinlarga, mana shu bu uchoviyu, mana bu bittaga hammasiga 10 million so'mdan kami bor, akalar. Vodiy bo'ylab dastlabkalarimiz bor. Aloqaga chiqaverasizlar. Chiroyli narsalar o'zi ham. Har bittasini alohida ko'rsatib beraman bo'lmasa. Akalar, o'rgilib qolamiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.